Mana o'sha almos topib выживание ham ikkinchi qismi ham chiqdi. Go, endi almos topamiz. Ne qilaylik? Basharan qilib skinni qatlik yangi ochdim. Ikkita skin ochdim, ikkita harbiy skin. Mana do'stlar, bunday olsak, bunday mana qanday deb bo'ldi. Kiyamiz, bunday bo'ldi do'stlar. Короче, endi bunday qilamiz. WhatsApp bo'ldi. Almos topib выживание ham boshlaymiz. Ko'mirni olamiz, bundan olamiz, hammasi kerak bo'ladi bizga. Almos topamiz. Yana nima kerak? Bizga vertak kerak. Vertak olib ketamiz o'zimiz bilan. Pechkada temirimiz bor ekan. Ko'mirni olamiz bittachi. O'tgan qism ko'rganlar like bosib qo'ysin, ko'rmaganlar ham like bosib qo'ysin. WhatsApp hali ham tunmi? Bu kirtida anchadan beri kirmadim. Tun bo'lib qolibdi. Tunda izlayman men. Короче, do'stlar, bu meni uyim, deb olib kelsak, yana bu meni uyim do'stlar, chiroyli uyim, teshik, просто teshik yetmayapti. Mana просто ne qilsak, bitta, ikkita, xo'p, mana bizsak, biz mana xunuk turyapti. Buni ham olib tashlaymiz. Buni o'rniga, buni o'rniga toshni olamiz do'stlar. Go, obuna va like bosib qo'yinglar. Ne ana bitta, ikkita, ana нормальный bo'ldi do'stlar. Нормальный dedim. Xudoy, ketdik. Almos izlaganimiz hammasi joyida. Ketdik. G'ordan topamiz. Nenchi videoda ko'rdim, mana shu g'orda bor deyishardi. Qani ketdik, balki bordir. To'g'ri, bu yerda o'tgan safar ko'mir oldik, yana olamiz. Fakel uchun do'stlar. Unga obuna va like bosib qo'yinglar. Hozir almos topamiz, Xudo xohlasa. To'g'risi, bu Minecraft olmos chiqishi kam. Man hech qanaqa kreativda o'tib qolmaganman, va'da beraman. Kreativda o'tib qolmaganman. Keyingi safar masalan do'stlar bilan video olamiz. O'zimdan kattalar bilan gap uchun. Bexo'y ko'mirni olamiz do'stlar. O'tgan safar bu ko'mir oldimmi yo'qmi? Necha yarmini olganman o'xshaydi. Do'stlar, ko'mir kerak bo'ladi desam, o'zim ko'mir ko'p ekan. Bu ketdik. O'tgan safar bitta lava adada bitta olmiz, bitta olmiz, bitta tushgan bo'lishimiz kerak. Uy, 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 do'stlar. Nimasi bu? Ne bu spam bo'lyapti do'stlar? Zo'r endi aybga bo'lmaslar. Endi ovqat yo'q, tag'in ko'chaga chiqmasam, ko'chaga chiqmay tag'in nima? Stol neta problema, bu yoqqa tushsak almos bormikan? Mana diamond deydi. Nima deyapti? Almos izlab boraman. Almoslarni, almos izlab boraman. Yeah. Bitta almos bormikan, yo'qmikan? Almos yo'q bitta menimcha. Da ketdik. Ko'mirga ko'mirimiz bor. Bittadan keldik. Bittadan kelgan bo'lsak, menimcha bu g'orni keyingi qismda tozalab ketgan bo'lsam kerak. Endi ikkita ham g'or bo'lishi kerak. Uchta xilda, bu yumshoq uchta xil. Bunday qilsak, da bor ekan. Oh, ketdi jon. Короче, obuna va like bosib qo'yasizlar. Go, let's go. Yana nima fonar yoqamiz. Fonar deyman, nima deydi? Go, mana shu yoqqa tushamiz. O'zimizga fakel yasab olamiz. Cho'p, to'rtta ana kim? 32 fakel. Нормальный. Nereye boramiz? Bu yoqqa tushamiz. Bu temirlar bor ekan, temirni olamiz. Temirni ortiqchasi yo'q. Olamiz buni ham. Go, obuna va like bosib qo'yinglar. Menga zo'r bo'lardi. Obuna va like bosinglar, menga yoqimli bo'ladi deydim. Oltin, u lava, demak lavani oldida almos bo'lishi kerak. Menimcha ko'pchilik aytadi-yu, boshqa Minecraftlarda ham bo'ladi. Haqiqiy maniga kirganlarda ham lavani oldida almas bor deb. Tekshirib ko'ramiz, bormikan, yo'qmikan. Agar yo'q bo'lsa qaranglar, lekin ishonmayman. Hoppa. Ne, buni yopish kerak. Ana. Kelib qo'yamiz, yorqin bo'lishi uchun. Hozir lava ana izlab ko'ramiz. Ketdi, endi lava chiqib bo'ldi, lava yo'q. Almas. Agar chiqmasa bilmadim. Agar chiqmasa bu yolg'on deydi. To'g'risi yolg'on bo'ladi-da bu. Agar chiqmasa rostdan yolg'on bo'ladi. Do'stlar, men nima topdim? Neger. Otsam, men nima topdim hozir? Men aytdim topaman deb lavan, demak, bu rost ekan, lavani oldida bor ekan. Do'stlar, kirkasam qol, bu haqiqat. Lavani oldida bor ekan. Sizlar ham tekshirib ko'ringlar. Bo'ldi, короче, kirkamiz endi. O'zim bilan temir olma vesta qani? Vestaga qayta qolib ketdi. Vestaga tashlash kerak. Voy, vesta pechka. Pechkamiz bor-ku. Давай, bitta ikkita. Bor-ku. Ne jinni bo'lib qolma, almas ko'rma. Kirka qaytasan deydi. Qaytasan sizlar necha chiqarkan? Agar 3 tadan ko'p chiqsa, o bitta kirkida bu ikkita chiqdi u. Ne yana buni buzmaymiz do'stlar. Necha chiqarkan? Obuna, like bosib qo'yinglar. Ana bu haqiqat degan. Bu Minecraftda ham bor ekan-ku, haqiqat deydi. Bormikan yana? Yo'q. Bitta ekan. Nechta bo'ldi? Ikkita. Yana barga qidirib ko'raylik do'stlar, balki chiqib qolar. To'g'rimi, kim biladi? Agar yana bitta chiqsa, bitta kirka yasalarni to'g'rimi do'stlar? Keyingi выживание balki do'stlar bilan bo'lar yoki bilmadim. Go ketdik. Ko'pincha baqlarni aytaman, mana oldida chiqardi deb reston dermi, nima derdi? O'sha oldida chiqardi deb. Yo'q, chiqarmikan, yo'qmikan? Yolg'on haqiqatni tekshirib ko'ramiz biz buni. Yolg'on mana shu tagida bo'lishi mumkin. Yo'q ekanda, bo'lmadi, chiqmadi, tagida yo'q ekan. Demak, bu yolg'on. Tagida yo'qdi do'stlar, chiqardi tagida rostdan. Tagida chiqardi do'stlar, mana hozir yo'q tagida. Что это problem? Chiq do'stlar. Chiqsa tezroq. Hozir 16 daqiqa bo'lgandan keyin video qo'yilmay qolar. Rost haqiqat bu. Haqiqat do'stlar. Chiq. Nega chiqmaysan? Agar 16 daqiqa bo'lsa videoni tugataman. 15 daqiqa bo'lsa yo 14 daqiqa bo'lsa rostdan. Do'stlar, vaqt shuning uchun like bosib qo'yinglar. Go. Ne prosmotrlarim kam chiqyapti. Nimaga kam? Obuna bilan like bosib qo'yinglar. Biz ham bir YouTuber bo'lib ketaylik. Klaus Minecraftga o'xshab balki horror olamiz boshqa Minecraft tortib buni, to'g'rimi do'stlar? Go. Almaslik kirkiga bitta almas topgan almaslik kirga tez hozirda. Uf, bormikan? Do'stlar, tezroq hozir tez topish kerak. Hozir video qo'yilmay qolsa, shuncha gapirganlarim o'sha bo'ladi. Yo'q, bitta yo'q, nima uchun qazamiz yana. Uf. Diamond do'stlar, diamond chiqsin. Uf, do'stlar, almas topishim kerak ko'proq. Mana almas maqsadim bo'ldi. Agar tugataveraman almas bu. Do'stlar, chiq almas diamond. Diamond. Diamond ne chiqmaysan, diamond. Diamond chiqsangchi. Uf, do'stlar, yana almaz topishim kerak, video tugataman 13 daqiqa bo'lgandan keyin. Uf, karateda o'tib topilayotgan do'stlar. Короче, kreativda o'tayotgan do'stlar, namuncha. Almaz topdim, to'g'rimi do'stlar? Almaz topdim. Almaz maqsadimiz topildi. Bo'ldi, almaz topdim. Kirgansin edi deb qoldi. Короче, do'stlar, men almaz topdim. Balki do'stlar, almaz topdim. Mana endi kreativga o'tib anaqa almaz izlab ko'raman. Mana do'stlar. O'sha qayerdan qaziyotgan mana almaz tezroq topish kerak. Bu bo'lishi kerak do'stlar. Yana bitta ikkita chiqmasa kerak. To'g'rimi gapim, to'g'rimi? Ikkita chiqmasa kerak. Ko'pincha aytardi, raston tagida bo'lar, reston. Bu bo'lishi kerak do'stlar, izlanish kerak. Izlanish kerak do'stlar. Stop. Tez. Bir qilamiz hozir. Tezroq ichamizda bo'ldi. Bo'ldi. Endi qochaveramiz. Chiqquncha diamond do'st 13 daqiqa bo'lsa tugataman yoki bilmadim. Chunki diamond chiqmayapti do'stlar. Diamond kerak, diamond. Uf. Diamond qayerdasan, diamond? Sen uchun qancha joy qazib ketganim. Ne chiqmaydi do'stlar, chiqardi. To'g'ri, video tugatib qo'yaman nima shu joyda, ishoninglar. Qiziqarsiz bo'lib qoladi keyin video mana shunga. Lekin almaz topdim mana do'stlar, ikkita almaz topdim. Rostdan serios gapiryapman. Almaz topdim. Diamond. Bu 1 daqiqa vaqtimiz qoldi do'stlar, 1 daqiqa vaqtimiz. Diamond chiqsangchi. Uf. Nega chiqmaysan? Nega? Diamond. Çık. Neger, WhatsApp'larda emasmi? Hamma yerda qazish kerak. Ana zotda ikkita almaz topdim. Mana temirlar bor ekan. Ne uchun temirlar bor ekan? Tur. Chiqmadi. Uf, la'nati, qayerdasan almaz? Do'stlar, hozir video tugaydi menimcha. Almaz chunki chiqmayapti do'stlar, almaz chiqmayapti. Nimagadir video tugatib qo'ymasam bo'lmas shu joyda. Almaz, diamond, chiq. Menda reston bor, reston ko'raylik. Ya bu chiqmaydi, baribir temir bor ekan, temir topdim lekin do'stlar, almaz. 13 daqiqa ham bo'ldi. Короче, bismillahirrahmanirrahim. Voy, chiq, nega chiqmaysan? Nega? Короче, do'stlar, men almaz topdim. Lekin rostdan topdim, lekin buni chiqmadi. Yana bitta qilib ko'raylikchi bo'ldi do'stlar. Men video tugataman shu joyida. Hammaga xayr, video ko'rganlaringiz uchun rahmat. Like va obuna bosishni unutmang. Hammaga xayr obunachilarim. Obuna bosib qo'ying, esingizdan chiqib qolmasin.